mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman 90% ayol kishi qosh terish harom ekanligini va shu qatorda malun bo'lishlarini bilsalarda qoshlarini teraveradilar 90% ayol kishi uydan tashqariga atir upalarni sepib chiqishlari harom ekanligini va shu qatorda har qanday erkak kishi uni hidlasa zinokor bo'lib qolishlarini bilsalarda atir upalarga burkanib yuraveradilar to'qson foiz ayol kishi boshlari tuyaning o'rkachiga o'xshab qolganini va shu qatorda alloh taoloning la'natiga giriftor bo'lishlarini bilsalarda boshlarini o'rkachga o'xshatib yuraveradilar to'qson foiz ayol kishi ko'cha ko'yda ochiq sochiq kiyinib yurishlari bilan la'natga giriftor bo'lishlarini bilsalarda o'zlariga oro berib yuraveradilar va shu qatorda Alloh taoloni rozi qildiradigan hijob kiyimlarini kiyishdan or qiladilar endi bildingizmi nima uchun do'za ahlining aksariyati ayol kishilardan tashkil topganini bu gaplarim bilan dilingizga ozor bergan bo'lsam meni kechiring muslimam ammo bu haqiqatdir Allohim, barcha hidoyat etgan bandalaring qatorida musulmon ayollarini ham hidoyat qilib holatlarini isloq qilgin va dinda taqvoda va iffatda sobit qadam etgin Allohim, barchamizni behisob va beazob ahli jannatiylardan aylagin amin umar ibn abdulaziz do'stlaridan biriga dedi yo'ldan ozib adashganimni ko'rsang kiyimimdan tortqilab ey umar ollohdan qo'rq bir kun baribir o'lasan degin hikmatlar saodatga yetaklar kitobidan Ümmü Mustafa tərciməsi Assalamu aleykum və rahmetullah və bərəkət